Assalomu alaykum Olmatus kanalining obunachilari. Mana bugun yana shu 12 qavatli uyni syomka qildim. Va'da qilganimdek xonalarining ichini. Mana bu yerda nomerlar yozilgan hammasi. Nomer qo'ymaymiz, shu nomerlarga raq telefon qilaverasizlar. Azizlar. Xudo xohlasa ichkarini ham rosa chiroyli qilib syomka qildim sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Yoqadi degan umiddaman. Sizlar uchun harakat qilyapman. Mana azizlar yana sizlarga nomer. City House. Keyin yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Men o o'rta xonadan syomka qildim. O'rta podyezddan. Birinchi podyezd, oxirgi podyezdlar boshqacha xonalarini ichi. Ularni yana boshqa chiqaramiz. O'rta podyezd boshqacha. Xullas, uchala podyezd uch xil xonalari boshqalari. Mana azizlar 5-chi etajga chiqdik. Mana bu yerda podyezdi отдельный balkon 6 metr kam emas. Mana bu yerda podyezd. Mana eshiklar. İçkari sendir. Taşkari steamer. Zamuk iktalik. Bu tomonlar qorong'i ekan. Mana to'g'ri yana bitta kvartira. Bu yerda ham. Bu yerda ham. Bitta etajda 4 kvartira. Hozir mana to'g'ridagisiga kiramiz. Kirganingizda koridorcha. Va yana bitta koridor. Bu hojatxona. Mana bu yerlarga hammasiga endev eshiklari o'rnatiladi va apshikka qilinadi. Atkov chiqarilmaydi. Bu ikkinchi xonamiz mana. Sizlarga har tomondan ko'rsatishga harakat qilyapman. Bunda yurganimizda chap qo'lda avoymu kuchni. Nima hudlar bor. Bu tomondan, bu tomondan. Ulitsa Prospekt. Uch taksilar. 394 avtobus. Bir avtobus. 75. Mana shu yerdan o'tadi. Shu yo'ldan. Keyingi xonamiz. Mana buni poliga laminat bo'ladi. Sizlar kirib yashaydigan darajada remontini tayyor qilib qo'yadi. Shunday kirasiz, gilamni to'shaysiz, pardani ilasiz, yashayasiz. Hozir nargisiga kiramiz. Ana bu chap qo'lda ham bitta bor. Endi hozir to'g'risiga kiraylik qani. Mana kirganimizda chap qo'lda hojatxona. Ozgina qorong'i tomonimiz. Mana bu yerda yana bitta xona. Koridor. Va to'g'rida kuchnya. Kim hotlar var. Kim yonamız.
Ana endi bu xonamizga kiramiz, qani. Bu tomonlar juda qorong'i ekan, bu tomon yorug'lik. Ana kirganda koridorcha va o'ng qo'lda har doimgidek hojatxona. Va yana koridor. Chap qo'ldagi xonamiz. Keyin yana bir narsani aytib o'tishim kerak. 5-etajda balkoni yo'q. 6-etajdan keyin ko'cha tomonda balkonlari bor. 6-etajda balkon yo'q. Lekin orqa tomonda har birta patizda bittadan balkoni bor. Patizni o'zida. Mana bu yerdan chiqqanimizda hadizimiz va liftimiz liftdan ishlayapti. Mana endi ko'ramiz liftni. Mana lift bosamiz. Mana liftimiz 1-etajini bosdik mana. Müzikalar bilan listam. First floor.